Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. O'ramdan burilishlaringga Tashlaq tomonga qishloqda borib, Tashlaq tomonga ketishda mana Chinor somsa, Olot somsa deysizmi aka, shashliklar, shashliklar hamma yo'q ochilibdi ekan, bir mazasiga baho berib kelinglar. Joylar mikroklimat ekan, joylarini ham hozir ko'rsatamiz. To'xta. Rossa to'g'imiz keyin ishonchli ekan, faqat sariyog'da o'zida pishirishar ekan. Sariyog'da o'zida qaraki, sariyog'ni ko'rsatib o'tib ketdi, hozir mazasiga baho beramiz. Mana faqat sariyog'da o'zida qo'g'irilar ekan. Hoji ona, hoji otalarga shifo, lekin esdan chiqmasin. Hozir mazasiga baho beramiz. Sog' bo'linglar, jannatda qo'shib bo'ling. Nomerlarini qo'yib qo'yamiz, заказ. Marg'ilon bo'yicha доставка si ham bor ekan. Ana mikroklimatlarimiz, xullas oilaviy kelib o'tiradigan joy ekan. Hali kech payt bu yerda свет lar yongandan keyin shunaqa mo'tadil havo bo'ladi, Vadilga Chimyonga bormay qo'yaverasizlar. Sog' bo'linglar.